O'rtoqlar, videodan uzoqlashmaysizlar, hozir mana shu yerdan sizlarga yetuv bo'g'oz sementalni tashqariga olib chiqib yurishlari bilan sizlarga ko'rsatib beramiz, chiroyli qilib. Mana. Mana shu molxonada turgan holatini ham sizlarga ko'rsatib beray deb shu yerda съёмка qilib beryapman. Oyoqlariga ahamiyat beringlar. Hozir ko'chaga chiqqandan keyin ko'kda oyog'ini ko'ra olmay qolishinglar mumkin mana. Yedi ishda salomatliklari zo'r, tan joni sog', badallari yaltiroq variantida. Hozir tashqariga olib chiqib ham chiroyli qilib съёмка qilamiz. Semental ishqibozlar uchun Toshkent viloyati Toshkent tumani Uch Qahramon Parvoz mahallasidan mana shu yerdan sizlarga yetuv bo'g'oz sementalni savdoga qo'yib beramiz. Assalomu alaykum, Chorva Toshkent YouTube kanalimiz a'zolari, qadrdonlar, 19 may 2026-yil sizlarga mana shu yerdan yaxshi bir dehqonbob xonadonlarga yoki ko'klarga olib chiqishga ham sementalni yaxshi variantidan mana shu dodamni xonadonlardan sizlarga chiqarib beramiz. Shu yerda ko'kka chiqib, mana shu yerda boqib, chiroyli qilib yetiltirib qo'yibdilar. Xudo xohlasa, bir oyga boradimi dada, bormaydimi? Bormaydi, bormaydi. Yo'q. Bir oyga bormaydi. Mana jonivor. Mana shu yoqqa qarab bitta yurg'izinglar. Mashina kelmayaptimi? Mana o'rtoqlar. Ha, bu joyimiz ozgina balandroq, pastroq bo'lib turibdi. Kattaroq, kichkinaroq ko'rinishi mumkin. Molimiz hazil akam kichkina narsa emas. Kelib bo'ladi, bo'ladi, bo'ladi dada. Hazil akam kichkina narsa emas jonivor. Mana buni qaranglar. Zavod to'qol ekan. Yuvoshliklari zo'r. Yedi ishsizda xudo xohlasa muammo yo'q. Mana qaranglar. Dada, nechi pul narx qo'yamiz bunga? Kelishtirib. 53 to'mi mayli, ana qilarmiz, kelishamiz, xayrini qilib beramiz. 53 million kami bor a? Bor. 53 million so'm kamini qilib beramiz xudo xohlasa. Kallalarni qaranglar. Заводской to'qol ekan. Bo'ldi, yeversin, yeversin. Hozir mashinani o'tkazib yuborib, съёмка ni davom ettiramiz. Mana o'rtoqlar. Ikkinchi qoringa xudo xohlasa yetilayotgan bo'g'ozimizni savdoga qo'yamiz. Qisqa uni uzoq bir 20 minut, yarim soat video qilib nima qilmadik. Ikkinchi qoringa yetuv bo'g'oz. Tishini ko'rmagansin doda? 6 kurak atrofida bo'lsa kerak. Ko'rsatib yuboramiz bitta. Qanichi? Qiynab o'tirmaymiz, unaqa. 6 kurak ekan. 6 kurakmi? 6 kurak ekan. Ikkinchi qoringa yetuv bo'g'oz xudo xohlasa. Narxi 53 million. 52 million degan bo'ladimi? Endi 53 deylik, kelishtirib beramiz, xayrini Bo'l. qilib beramiz. 53 million so'm kamini qilib beradilar dodam. Pastda nomerlarni qoldiraman, telefon aloqaga chiqaverasizlar. Salomat bo'linglar.